Parodas qanaqa aka buni? Ha? Yozda ko'pchilik akalarimiz ish ko'pligi sabab mol bozorga kela olmaydi. Agar kanalga obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, biz har doim sizlar uchun mana bunaqa mol bozordan olingan, sotilgan, mana shu bozorda qanaqa qiziqarli holat bo'lsa, hammasini yoritib berganmiz. Akalar, biz bugun Namangan viloyati Kosonsoy tuman Tigachi mol bozoriga kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, shu yerda eng zo'r, eng sifatli sizlar uchun ilinganmiz. Albatta videoga like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlarga eng zo'rlarni ko'rsatamiz. Biz bo'lmasa videomizni boshladik akalar. Mana bu yerda chiroyli ish kelyapti, hozir narxini bilamiz. 22 ta qog'oz, $2200 olinibdi. Qog'amiz hazrakan odam emas ekan, so'mda emas, dollarda gaplashishar ekan. $2200 mana, katta barakasini bersin. Buqoni kuchi bor ish kelyapti, bilamiz, xonajinda. Va qancha bu? Akamiz narxdan xabarlari yo'q. Ona shu mol bo'kir yetadi, bolasini o'tib qo'ygan ekan. Bolasini juda yaxshi ko'rib, uncha odamlar yaxshi ko'rar ekan bola. 12 million so'm. Yana bola qancha bo'ldi? Qaytdi. Bolasini lekin juda yaxshi ko'radigan mol ekan. Bolasi ozmi yo'qolib qolib bo'kir bor. Aytyapman, uncha odamlar yaxshi mol ekan. Jigarlar, sizlarga reklamani, zo'ri reklama bo'lganlar albatta foydasi bo'ladi. 1.600.000lik drabilkani mana shu holatda chiqarib berganini ko'rganmisiz? Mana shu drabilka shu turishi 1.600.000 so'm. Bu albatta 2-3 ta mol bor, bo'lmasa 5-10 ta qo'yib borlarga. Bu yoqda 2.300.000 so'mdan 2.500.000 so'mgacha bor. Agar telefon qilib turib, usta aka, yengillatib bering desangiz, bu narxdan ham yengillatib berishadi. Eng qizig'i, dastavkasi O'zbekistonning eng oxirgi hudud, eng chekka qishloqlargacha yetkazib berishadi 3 kunda ichida. Vodiy bo'ylab bo'lsa 1 kunda ichida. Kimgadir kerak yoki qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotlarni olib, agar yoqsa, buyurtma berishlari mumkin. Jigar, ona bola so'rayapti, mana ona bola dvoyni ich kelyapti. Qancha dedingiz, tog'a? 29. Nechinchi qorin aka? Qancha bo'ldi? 29 ashi birinchisi aka bu. Qancha bo'ldi aka? 21. 21 million so'm bo'ldi. Zo'r. Baraka, nechinchi qorinligini bilishmas ekan, aytisha olmadim. Mana yana bitta ona bola. Qancha bo'ldi bu aka? 37 ekan, 37. 37 million so'm. Zo'r, barakasini bersin. Jupiga chiqyapti mana. Aka qancha bo'ldi bular? Aka qancha bo'ldi? Buni ham narxini bilishmasa, hech qaysi narxini bilishmaydi. Nimaga shu narxini bilishmaydi akalar? Bilsa ham aytaylar, aytishmaydimi? Qora gavdalikdan chiqyapti. Bu nech pul bo'ldi ekan? Sotilmay qaytib chiqyapti ekan narxidan. Buqani o'ta ham chiroyli chiqyapti. Narxini bilamiz. Qancha bo'ldi bu aka? 27. Yashang, barakasini bersin. 27 million so'm. Bo'yi 1.10 pelisida. 9 million 800 ming so'm bo'ldi mana. Zo'r, barakasini bersin. Bag'da bunisi qancha bo'ldi? Narxini aytishmadi. Jup qancha bo'ldi bu aka, jupi? Jupi 42 million so'm. Jup 42 million so'm. Bular narxi hammasi qaytyapti-kan bozordan akalar. Jigarlar, mana ona bolani o'ta ham chiroyli chiqyapti. Narxini imini sizlar uchun bilamiz. Bu nech pul bo'ldi ekan, ukam? 53. Nechinchi qorinligini bilmaysiz? Birinchi qorin. Joning sog' bo'lsa 53 million so'm bo'ldi mana birinchi qoringa. O'ta ham chiroyli. Hamma uyga shunaqasini baylab boqishlik nasib qilsin. Mana bu yoqda katta buqalarimiz chiqyapti. Akalar, videoni o'tkaza olmasa oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa eng chiroylilarini sizlar uchun ko'rsatamiz. Bu yoqda rangi bo'lakchasidan chiqyapti. Bozorda bitta bunaqasi. Qancha bo'ldi bu aka? 21. 21 million so'm mana. Zo'r. Rangi lekin haqiqatdan boshqacha ekan. Mana bu paltarashkalarimiz chiqyapti. Narxini bilamiz hozir. Tog'a qancha bo'ldi? 13,5. 13,5 million so'm. Zo'r. Hoji tog'amiz chiroyli tezarab chiqyapti. Hoji tog'a nech pul oldi? To'pladik. Bunisi 29 million, hoji tog'am sotilmadi. Bunisi 29 million so'm. 29 million. Buqa qancha bo'ldi bu aka? Bozordan qaytibdi buqani. Lekin o'ta kuchli o'kiryapti bu. Barakasini bersin. Bolasini yo'qotib qo'ygan shekilli.
31. Aka qancha bo'ldi shu? 29 million ekan, 31 emas, 29 million so'm. Zo'r. 18 millionga sotilibdi buni. Bunisi 12 million so'm. Bunisi 12 million so'm, zo'r. Mana chiroylilari jupigacha kelyapti. Sotilmabdi na, begarga bo'lib ketdi. 2000. 2000 gap yo'q. 25,5 million so'm. 25,5 million so'm. Zo'r, barakasini berdim. Bo'ylari 1.10 plus minusida. Nasib qilsa hammaga niyat qilganlarga. Oh, buqani yomon yorvorishini. Niyat qildim deb qo'ying. Molxonasiga beyla bosh nasib. Qancha bo'ldi? 39,5 million so'm u, qaranglar. Oho. Yorvoraman degan o'ta chiroyli holatdagi ekan. Bu yerda jersey rang. Nech pul bo'ldi aka? 13 million 50 ming so'm. Zo'r, barakasini ber. Nech pul bo'ldi? Joni sog' bo'lsa, yerimni aytyapsiz aka. 14 million 200 ming so'm, 14 million 200 ming so'm. Menaqa shopir akalarimizdan Alloh rozi bo'laversin. Chiroyli. 21 million. Mana 21 million so'm bo'pti mana. Zo'r, bo'ylari 1.10 plus minusida. Barakasini bersin. Bu yoqda mana zo'rlari chiqyapti. Laykni bosib turinglar, sekin bir qator ko'rsataveramiz akalar. Va nech pul bo'ldi ukam bu? Qaytdimi bu ham? Qaytibdi. Qanchadan sotilmoqda? Rasa ko'p mol qaytdi bugun. Nimadir bo'lyapti bugun bozorga. Akalar o'zi juda ham past savdo. O'ta past. Mana ular sotildimi yo bular ham qaytyaptimi? Hozir bilamiz akalar. Qancha bo'pti? 59 mingdan so'yib olishga. Nech pul oldi aka? 23 million so'm. 23 milliondan qaytibdi. Sotilmadi. Bular hech qay sotilmadi. Hammasi qaytyapti ekan. Bozor bugun nimadir bo'lyapti bozorga akalar. Bu yoqda mana o'zi nima bo'lar ekan bu? Buqa, yo'q, buqa emas bu. O'ta ham chiroylisi ekan. Narxini bilamiz hozir. 30 million 500 ming bo'pti mana. 30 million 500. Va qancha bo'ldi bu aka? Sotilmadimi bu ham? Bozorga nima bo'lyapti? Hamma sotilmadi, qaytdi. Hamma shunaqa. Nimadir bo'lyapti bozorga bugun. Yorvoraman degan xunodan chiqilyapti. Mana akalar sizlarga yena bola ekan. Aka nech pul oldi? Qancha? 50 yena bola. 50 million. Sotilgan yo'q. Parodasi qanaqa aka buni? Ha? Limuzin 50 milliondan sotilmabdi 50 millionga. Limuzin, qaranglar, haqiqiy tozasi ekan o'zi ham. Bari. Voh, bizga ham nasib qilsa shunaqasidan o'zimga ham boqish, lekin haqiqatan qiziqadigan bola ekan. Ko'z tegmasin.